Rasululloh qazo qilibdilar. Rasululloh o'libdilar. Rasululloh qazo qilibdilar. Umar, Nimalar deyapsizlar, sho'ringiz qurgurlar? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'ldi deganning tili uzilsin iloyim. Yo, biroz jim tur, Umar, quloq sol. Bu odamlar nima deyotganini eshitmayapsizmi? Ular munofiq bo'lib qolishibdi. Quloq solinglar odamlar. Bandalar ustidan hukmron bo'lgan Allohga hamd bo'lsin. Xaloyiq.